Assalomu alaykum hurmatli futbol ishqibozlari, e'tiboringiz qarshisida doimgidek futbol olami kanali. Do'stlar, har kuni uyda o'tirgan holda kuniga 4000-5000 rubl ishlab topishni istaysizmi? Unday bo'lsa, kommentariyadagi silk orqali ro'yxatda o'ting. Ro'yxatda o'tayotganda FUT65 promokodni kiritgan holda 5000 rublgacha bo'lgan bonuslarga ega bo'ling. Agar ro'yxatda o'tishga tushunmasangiz, bizga Telegramdan yozing, biz sizga barchasini tushuntirib beramiz. Futbol olami barchangizga omad tilaydi. Real yangi mavsumga tayyorgarlik doirasida ikkita nazorat uchrashuvi o'tkazadi. Zidan jamoasiga La Liga va Sidunganning bittadan klublari raqiblik qilishadi. Qirollik klubi 9-sentyabr kuni Alfredo Di Stefano stadionida Rayo Vallecano bilan, 15-sentyabr kuni esa mehmonda Getafe bilan o'rtoqlik o'yini o'tkazadi. Terma jamoaga chaqirilgan o'yinchilar dastlabki bahsni o'tkazib yuborishsa, ikkinchi o'yinda jamoa to'liq tarkib bilan ishtirok etadi. Eslatib o'tamiz, Real La Liganing yangi mavsumidagi ilk uchrashuvini 20-sentyabr kuni safarda Real Sociedadga qarshi o'tkazadi. Angliya terma jamoasi hujumchisi Islandiyaga qarshi uchrashuvdan keyin o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Liverpool klubi hujumchisi Rahim Sterling Millatlar Kubogi musobaqasida Islandiya terma jamoasiga qarshi uchrashuvda g'alaba to'pi muallifiga aylandi. Uchrashuv qiyin kechishini bilgandik, shu sababli qiyin kechish kutilgan chaqiruvga jiddiy tayyorgarlik ko'rgandik. Biz o'yinimizni ko'rsatishda davom etdik va ixchamlikni saqlashga harakat qildik. Biz ushbu penaltini darvozamizga belgilanishiga yo'l qo'ymasligimiz kerak edi, ammo omadimiz kulib boqdi. Angliyani yorqin kelajak kutmoqda. Jamoa bo'lib o'tishda davom etishimiz kerak, deydi Rahim Sterling. Kai Havertz Londonning Chelsea klubi futbolchi sifatida dastlabki intervyusini berdi. Kai kuni kecha rasman londonliklar futbolchisiga aylandi. Meni o'tishimda Lampardning roli muhim bo'ldi. Men uni futbolchilik davridan yoqtirardim. Men Frankning o'yinlarini ko'p kuzatganman. O'ylaymanki, men undan ko'p narsalarni o'rganganman. U juda kamtar va yoqimli yigit. Uning qo'l ostida o'ynashni intizorlik bilan kutyapman. Mening ishtiyoqim juda ham baland. Chelsea'da tajribali va yosh futbolchilar juda ko'p. Umid qilamanki, birgalikda katta muvaffaqiyatlarga erishishimiz mumkin, deydi Havertz Chelsea klubi rasmiy saytiga bergan intervyusida. Futbol Italiya tarqatayotgan ma'lumotlarga qaraganda, Kataloniyaning Barselona klubi hujumchisi Luis Suarez Turinning Juventus klubi bilan og'zaki kelishuvga erishdi va Italiya pasportini olish uchun harakatni boshlab yubordi. Uning bunga haqqi bor, chunki Suaresning turmush o'rtog'ini Italiyada ajdodlari bor. Keyingi haftada Luis Suarez topshiriqlarini italyan tilini o'rganish bilan boshlash kutilmoqda. Suaresning jamoani tark etish mumkinligi haqidagi gap-so'zlarga Kataloniya klubining sobiq prezidenti Joan Gaspar fikr bildirdi. Messining klubda qolish haqidagi qarori Suaresga qanchalik ta'sir ko'rsatishini bilmayman. Urugvaylik hujumchi yuqori saviyadagi futbolchi hisoblanadi va Barselona uchun ko'p narsa berishi mumkin, deydi Barselona klubining sobiq prezidenti Joan Gaspar. Wales terma jamoasi bosh murabbiyi Ryan Giggs Madridning Real klubi futbolchisi Gareth Bale'ni ko'proq o'yin amaliyotiga ega bo'lishini xohlamoqda. Garrettning doim terma jamoa ixtiyoriga yetib kelayotganidan xursand bo'laman. U o'zini mashg'ulotlarda yaxshi his qilmoqda, lekin u boshqa futbolchilar singari ko'proq o'yin amaliyotiga ega bo'lishi kerak. Umuman olganda Garrettning Finlandiya terma jamoasiga qarshi ko'rsatgan o'yindan qoniqdim. Garchi u 45 daqiqa o'ynagan bo'lsa-da, yomon o'yin namoyish etmadi, deydi bosh murabbiy Ryan Giggs. Do'stlarim, doimgidek videoni oxirigacha tomosha qilganingiz uchun kattakon rahmat. Menda esa sizlar uchun savol bor. Diqqat, ushbu savolning javobini topgan kommentariy sohiblarini keyingi videolarda aytib o'tamiz. Italiya terma jamoasi necha marotaba jahon chempioni bo'lishga muvaffaq bo'lgan? Javoblaringizni albatta kommentariyalarda kutib qolaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha.